Qurbonim opam nomli guldastasi, davlatim otam hamda jannatim onam islomiy sovg'asi, akasi uchun Ka'ba shaklida tayyorlangan islomiy sovg'amiz. Otasi uchun Qur'on kitoblari, ham arabcha ham kirilcha varianti, yumshoqqina ro'mol hamda do'plari, qiyomat alomatlari kitobi Zamzam suvdan tortib mushkambargacha tayyorlangan. Sizlarga ham xuddi shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, O'zbekiston, Qoraqalpog'iston respublikalari bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu qismga Damaz 1, Damaz 2 lardan qo'ldan kelgancha video qilib tayyorlaganmiz. Ozroq bo'lsa-da, xo'p, chiroyli qilib video qilib tayyorlaganmiz, ko'raverasizlar. Andijon mashina bozoridan. Yakshanba kuni. Akalar, Damaz 1imiz 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalari bormi? Bor, yaxshi, oldida, tomida. Tomlarida, oldilarida. Mos karobka motorlari? Yaxshi. Yaxshi. Xo'p, gazi bor. Benzinga yurib tikan akalar hozirda. 12 yumshoq balonlari o'rta holatda. Ichki salon akalar, lilolon poli chexollari qilib qo'yilgan. Ichki salonlarimiz chaklari yaxshi. Rangiga nisbatan tak. Chaklar yaxshi ekan. Xo'p, salonlarimiz akalar. Gazi bor ekan. Yaxshi, ichlari ham chirimagan. Xo'p, joy to'g'ri akalar, shuni hisobiga arqani ocha olmadim. Narxi necha pul aka buni? Bilmayman, nima qilaman. Necha pul narxi? Narxi aka 4000. 4000 bo'ladiganimi? Ha, variant yo'lichi. Yo'q, variant. Faqat naqdga. Ketadigani 4000. 4000. Mashina butun ekan, yaxshi. Telefon raqamingiz? 94lik 455 855 8605 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Motorlari joyida, xudo xolasa, karobkalari. Balonlarimiz yumshoq, tayyor ekan mashina yurgan. Bozoringizni bersan ekan. Assalomu alaykum. Elektronni Qur'on kitob kerak edi aka. Bismillahirrohmanirrohim. Buni ajoyib ruchkalar bor. Zaryadchik, naushnik bular. Qur'on kitobimiz aka. O'zbekcha, turkcha, qirg'izcha, qozoqcha tillar mavjud. Xohlasangiz, mana o'zbekchadan boshlaymiz. Damaz 1imiz necha yil aka buni? 99-yilda ishlab chiqarilgan. Andijon mashina bozoridan akalar, Damaz 1imiz zavodsko diska balon, gazlari bor aka. Kraskasi qanday? Bor. O'zi Mashina butunmi? Mashina butun, uyer ber almashgan. Ha, uyer berlari almashgan. Mos motor karobkalarichi? Xo'p, yaxshi. Ichki salon akalar, mashinaga bir qator bezak kerak ekan. Xo'p, bezak berib bo'lish kerak. Mo'yka qilib. Magnitofon, lilolim polik. Chaklari. Xo'p, akalar, mana Pioneer kalonkalar qo'yib qo'yilgan, ichki holatlari. Xo'p. Balonlarimiz holati. Arqalari yaxshimi, butunmi aka? Yo'q, arqada galtagi bor. Ha, arqada bormi galtagi? Hozir ko'ramiz arqasini. Hoppa. O't tasavvur qilganda. Ana akalar. Narxi necha pul? 3000. 3000 kami bor. Dehqonchilik sizga. Dehqon. Qayerdagi mashina aka hozirda? Xo'jabod. Necha pulga bermadik bugungi bozor? 2300 ga. 2300 ga bermayapsiz. Qo'shilsa aloqaga chiqsadi. Variant yo'llarichi. 2000 berdi qolgan variant inshaalloh. 1-2 oyga aka. Bo'lavora. Telefon raqamingiz? 90lik 211 15 32 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Xo'p akalar, 2005dan minaman degan obunachilarimizga maloshni rangda. Ha, o'rdak qilingan, to'g'ri, 2005da chiqmagan, 2006dan boshlagan. Bo'laveradi, o'rdak murda qo'yilgan ekan. Kraskasi qanday buni? 50%. Mashina butunami aka? Butun. To'g'ri, 2005-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Xo'p, 2006-yildan chiqib kelgan o'zi o'rdaklar. Balonlarimiz 12 yumshoq, o'rta holatda mana. Ko'rasizlar, chexollari taqib qo'yilgan lilolim pollik. Xo'p.
prostoy mashinamiz. İçki holatları mana salonlarımız. Çakları. Gazı bor aka? Ha, 65 tali. 65 tali gazları bilan akalar. 12 balonlarımız. Va mana arqa holatları. Damaz 1'de 2 kılıngan iken de. Açılma yaptı mı? Neç pül? Neç pül narkı bunu? Töre yarım kemi var. Kançıge verme yaptı nakitge. Bugünge bozor. Hoşunsa lokuya çıkan. Dadır yani soğuda uyan yok. Soğuda bulmadı dadır. Dadır dedi. Yaşadı kendisi. Ha. Variant yolları çeke. Bank yolları yürüyor mu? Yürüyor da. Variant kemi sol kança bir? Bir yarım pülü var çıksın mı? Yok. Kança 2000 2000 pulu var. 3000 pulu var ya. 2 ay 3 ay ya kabiramız mı? Kabiramız. Banki orkalıyam gelişemiz. Telefonu kamiz? 94'lik. 94'lik. 912. 10. 23 rakamları gelir. Alokaya çıkamız. Ayet ne oluyor? 93'lik. 281. 281. 21-28 rakamları gelir. Alokaya çıkamız. Damaz 1'de 2 kılıngan gelir. 50% kiraskilari bor. İkala nomerami sizlarda aka? Bo'laveradi, aloqaga chiqib o'ramiz akalar. Toza ekan. Xo'p, akalar 21 ga 22 yangiroqdan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, xo'p, aloqaga chiqamiz. Oldi holatlarimiz mana, kiraskilari toza deyishdi. Qancha yurgan bu aka? 118 ming yurdi. 118 ming kilometr yurgan. Polichexonlari qilib bo'lgan, gazi bor. Mana kela balonlarimiz o'rta holatda. Mana shu vakuumda chiqadigan yo'q, topkasi bor mana. Ha, mana shu yerda ekan, mana shu eshikda ekan. Vakuumda chiqaradigan. Shu eshikda mana ko'rishingiz mumkin. Bilinar emas. Mana kela salonlarimiz. Gazi bor 65 talik. Xo'p. Qolgan joylari toza ekan. Va mana arqa holatlari akalar. 21 ga 22 deyishdi. Mana shu o'rta eshikda bunday rek topga bor ekan, vakuumda chiqqan. Nech pul aka narxi buni? 8700 aka tushib beramiz. 8700 kami bor. Variantchi bank yo'llari. Bankni beramiz. Bank orqali kelishamiz. Bugun nech pulga bermadik? 7900 bermadik. 7900 dollarga berilmadi. Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Telefon raqamimiz 94'lik 106 77 06 bozoriz bersin aka. Xo'p. Xo'p akalar, aloqaga chiqamiz. Xo'p akalar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz. Xo'p, qiziqarlar, aloqaga chiqamiz. Kiraskalari qanday buni aka? Petno. Kapalakda? Petno bor. Muslari, motorlari, karobkalari joyida. Xo'p, balonlarimiz o'rta. 13 balonlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, ichki salonlarimiz chexo, lilolim, pollik, rul holati. 464 ming kilometr yurgan akalar. Mana. Xo'p, salonlari. Mashinaga qarab minilgan ekan. Kiraskalari toza ekan, shu kapalakda petnosi bor ekan, atak mashina unda xolisi. Yaxshi, mo'zxadovo karobkalari jim deyishyapti. Xo'p, balonlarimiz holati mana akalar, ko'rib ko'rasizlar. Arqa holatlari. Xo'p, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Benzin, gazga hozirda yuribdi akalar. Hozir gaz yo'q O'zbekistonda. Benzinda yuribdi mashinalar. Hoppa. 2012-yil. Xo'p, arqa holatiga keladigan bo'lsak akalar, mana chakida turibdi o'zini holati, o'zini germetikasi. Arqa holatlari ham butun ekan, yorug' tushmadi. Mana o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Xo'p, mana qizlar anaqalar qilib qo'ygan ekan, temir. Qo'llari shunka ekan. Pulni shunkami? Nechta pul aka narxi buni? Bor, kelishamiz. Qancha? 6.5. 6.5 kami bor. Kami bor. Xo'p,
Neçbiri verme yapız bugünkü bozor eğer? Kusulsa alakaya çıkışadın. 57'ye verme. 57'ye verme yapız hazırda. Variant yolları var mı? Yok variant. Bank orkalı için. Şimdi banka verirsen uyarlı tül orada. Tül orada ha? Bol oradaki. A, telefonu kamiz? 93'lük. 93'lük? 502 motor. 1336. Yap yok alakaya çıkamız. Kayırdaki maşını hazırda? Çem. Boldu yap yok. Ko bakalar 2021 yıl ishlab chiqarilgan damazimiz obzorini boshladik. Yumshoq balonlari yangi qo'yib qo'yilgan. Yangi emas, o'rtacha. O'rtachami? Oldi qanaqa buni aka? Toza. Toza mashina? Butunmi? Qancha yurgan? 31 ming. 31 ming yurgan. Balon 13mi 12mi bu? 12 yumshoq. 12 yumshoq. Yurgani atak tishlari bor. Chexollari taqib bo'lgan, ilolim pollik. İşi halatımız, rul halatı 31 bin yürgen. Maşinim hani içki salonlarımız tayyi yorakken o da halası. Gazlar da bora. İşileri hem yakışı, o türlü yapılışları. Salonlarımız. Hopa gelin bana. Ne çıpıl değil mi zaten arkını? Arkaları bütündür. Toza maşina. Narxi neç pul? Narxi sotilish narxi 91 gram. Berib yuborasiz. 21 mi deyilar? 21. 9100 ga berasiz. Qanchaga bermadingiz buni bugungi bozorda? 9000 ga sotmadim. Ha. 7000 puli bor ekan. Variantga bermadingiz. Qolgani 1 oyga. 9 ga bermadim. Ha, o'sha. 91 ga olsa beramiz dedim, o'ylanib turishdim. Ha. Telefon raqamingizni ayting. 93'lük 414 17 53 rakamlarına akeler alakaya çıkamız. Variantam gelişemiz mi? Ha, hulmez damas sohası bolsa benim olatım bakalı olardı. Damas sohası bu işte. Eski mi, yangi mi, kanakası bolsa kibir olardı. Bol oradaki. Nasiyege, nakka bol oradaki. Variantke biramız mı? 3000-4000 pulu borge. Telefon kısa, pulu yakarap gelişemiz. Pulu yakarap gelişemiz. Alakaya çıkışı olsun ha ki. Gap yok, bozorizni bersan ekan. Xo'p, akalar, 2005-yil ishlab chiqarilgan, kraskalari toza. Moslari, motorlari. Yaxshi motorlar, yangi qilingan, 1.5 oy bo'lgan. Ha, 1.5 oy bo'pti motorlari qilib bo'lganiga. Kraskalari toza, yumshoq balonlarimiz holati. Ichki salon akalar. Xo'p, eshik holatimiz. Chexollari taqib bo'lgan salonlarimiz koja, polni akalar. Gap yok, torpeda holatlari. 500'ü kançayam yürgen eken. Yaxşı. İşiydi, yapılışları yam. Hop, eke numarını oma yap ben. Numarı çıkmasın diye işte. Bana bu tamamdan görünüşleri. Hop, çakileri. Hakikatta. Bir yorulgen, ulangen, joyu yok eken maşinanın. Tanyer opkelere kıpı ulgen. Yuvulmayam, xolos prosta maşina. Bespardos. Gazı bor ekan. Xo'p, arqalarini bir ko'rsataman. Hoppa. Kalonkalari bor. Zashniylar qilib qo'yilgan. Yaxshi. Kojini salon. Narxi nech pul? Hoppa. Naqqa 5.5 ming. Naqqa 5.5 ming. 5.5 ming pul bo'lsa 6 mingga beramiz. Qanchaga variantga deymda? 10 oy 8 oyga beramiz. 10 oy 8 oyga. 3.5 ming puli bo'lsa 6 mingga beriladi. Ha? A shunaqa sizga kelishuvi ham bor. Kelishuvi ham bor. Aloqaga chiqsin. Gap yo'q. Naqqa 5.5 deyapsiz. Yarim deyapsiz. Naqqa bermaganimizchi? Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Narxi bo'lsa 5 larga beramiz. 5 larga. Gap yo'q. Telefon raqamingiz 93. 93lik 644 77 71. 77-71 raqamlariga aloqaga chiqamiz akalar. Mashina toza ekan. Zigzaglari butun. 2000 necha yili? 2001 aka. 2001. Moslarichi motorlari? Mosda 4-inchi ko'rdan keyin sal ovozi bor. Motorlar Mosda
Turinchi skordan keyin sal dog'shi bor ekan, motorlari qilib qo'yilib takalar. Xo'p, balonlarimiz o'rta. Kiraskalari endi bor ekan. Xo'p, ichki salonlarimiz chexollari taqib qo'yilgan, nilonim qilib qo'yilgan. Magnitofon, 5 tali karobka. Mana chakalari. Xo'p. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda, gazlari bor akalar. Qani. Hoppa. Haqiqatda oldilari ham hali de pastlari ham yaxshi ekan. Chirimagan. Stokalarda ulanib joyi yo'q. Sizga tirichilik mashina. Tirichilik xudo xolasa. Mana akalar salonlarimiz. Chexollari taqib bo'lgan mashinaning saloni tayyor. Xudo xolasa. Necha pul aka narxi buni? 3800 kami bor deyapmiz. 3800 dollar kami bor. Qanchaga bermayapmiz hozirda? So'rashib ketyapti. Hozir kelishaveramiz. Kelishamiz, ha? Xudo xolasa. Gap yo'q. Telefon raqamingiz? 94'lik 013 22 27 rakamlarga aloqaga chiqsin. Variant bank yo'llari. Endi uzoqqa emas, yaqinroqqa bo'lsa variant qilib beriladi. Qilib beramiz, bir 5-6 qilib beriladi. Banki puli esa. Bir 1000 yetmay qolsa, bir 2 oygacha bo'laveradi. 3 oygacha beraveramiz ekan akalar. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Qancha yurgan? 400 ming yurgan, 2016 yilda ishlab chiqarilgan. Kiraskalari bormi aka? Toza. Kiraska toza, 13 diska balon yaxshi holatda. Xo'p, balonlarimiz holati. Gazlari bor akalar, tonirovkalari qilib qo'yilgan, ichki salon, zashitnik, lilolim poli chexol bar. Xo'p, magnitofon bor, 400 ming yurgan mashina. Kiraskalari toza ekan. 2016 mashina. Hoppa. Mana akalar salonlarimiz. Xo'p, balon holatlari ko'rishingiz mumkin. Gazi bor, 65 talik Andijonni mashinasi, orqa holatlari. Hoppa. Xo'p akalar, chaklari orqa holatlari. O'zini holatida pollarimiz. Qaysi kanal aka? Mustang o'z aka YouTube'dan. Hoppa. Sizlardanmidi bu? Nech pul narxi? 8000 kami bor. 8000 kami bor. Variantchi. Bank orqalichi. Ha, naqdga savdo nech pul beryapti? Sira bo'lmasa. 6.5 berdi. 6.5 ming berdi. 6.5 berishdi. 7 ni tepasiga kelishamiz. Xo'p, mashina butuna? Motorlari, moslari joyida. Rasxati yo'q. Telefon raqamingiz? 93lik 444 6186. Raqamlarga aloqaga chiqamiz. Xo'p akalar, 2019 yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz, 13 diska balonlar qo'yilgan. Xo'p, mashina xudo xolasa yaxshi holatda. Yangi balonlar qo'yilgan ekan akalar. Gazlari bor, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Kiraskasi bormi? Bitta eshikda petno bor. 99 ming yurgan. Magnitofon, chexol, lilolim polik bar qo'yib qo'yilgan. Hoppa. Ichki salon. Mana akalar. Sizlar ko'rib baho beraverasizlar. Va Mustang bu? Ha, aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Xo'p. Arqa holatlari, gazlari bor. 2019. Zashtinglar qilib qo'yilgan mana arqa holatlari, bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, pollari yaxshi. Salon tayyor, xudo xolasa.
Neçə pul bunun narxı aka? 8400. 8400 dollar kami bor. Variant qilib beramizmi? Bank, bank orqali qilib beramiz. Bo'ldi, bank orqali kelishamiz. Tayyor ekan mashina. Tayyor. Xudo xolisa. Bugun qancha ko'rdi? Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. 8400. 8000 ni ko'ryapti hozirda. Gap yo'q aka. Telefon raqamingiz? 99. 99lik 522. 0029. 0029 raqamlariga aloqaga chiqa boramiz. Bozoringizni bersak-a? Xo'p, akalar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz oq rangda. Qancha yurgan? 154 000 kilometr yurgan. Kraskalari bormi? Kraskasi yo'q. Toza. Kraskalari toza. Ichki salon. Xo'p. Chexollari qilib qo'yilgan. Stokka holatlar akalar. Yurgani 154 000 kilometr yurgan, magnitofonlari bor. Xo'p. Yaxshi. İçlər yaxşı holatda. Balonlarımız holatı mana görüşüləm mümkün. Bu tomondan görünüşləri zavodskoy diske balon pamoyimçi bu maşina. Onlarını ham ko'rsatish o'pir tomondan. Bar qop bo'lgan kelar. Zashni bo'lgan bu yerda chiqarib yuborishibdi. Xo'p, gazi bor. Kimning 15 toza. Xo'p, chaklari. Chaklari joyida. Narxi necha pul aka buni? 7.5 kami bor. Variantchi? Yo'q, variant sal. Faqat naqdga. Qanchaga bermayapmiz? Qo'shilsa aloqaga chiqishadi agar. Hozir 68 qildi. 7 tepasida sotamiz. 6800 ga bermayapsiz. 7 ni tepasida beramiz. Bo'laveradi. A telefon raqami bunga? 90 lik 764 0517 raqamlariga aloqaga chiqsin. Bozoringizni bersan ekan. 2008. Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozoridamiz. Qordi qaranglar, negativlar, qordi qarash. Xullas, akalar, Andijon mashina bozor kelganmiz, saharlabdan qoriga ham deb turib, akalar, sovug'iga ham deb turib, sizlar uchun chiqib videolarni qazratib olishga tayyormiz akalar. Bitta-bitta klasslarni bosamiz akalar, kanalga obuna bo'lamiz. Sababi qor yog'ami, tosh yog'ami, yomg'ir yog'ami, lib bo'y mashinani gumbir-gumbir akalar ko'rsataveramiz. Birinchisi jigarlar, Damas 2 oppoqdan 2008 avtomashina, mana sizlarga ko'ringlar holatini. Kraska qanaqa shep? Motor mos korobka zo'r. Kraska kaltigini ayting. Orqa kapotda jichcha kraskasi bor, mana eshik bilan, o'rta eshik bilan kirelada jichcha rixtovkasi bor. Rixtovka bor do'stlar, ikkita joyiga i orqa tomonda jindek kraskasi bor. Oppoq, probegi qancha buni? Probegi yurgani? 600 000. 600 000 yurgan do'stlar, balonlarimiz 12 razmer. Motor qadavoy, most. Motor, most korobkalari tiniq. Most ovoz bordi? Yo'q. Yo'qmi ovoz? Yo'q. Mosti bormi ishqilib? Minani xudo. Do'stlar, ola, ko'rishi mumkin holati. Akar, sovuqdan og'izlar ham qaldirab ketyapti. Ichki salon, patolog, stoka, shipka holatlari. Xudo xolasi ukam hamma yo'lga javob deyapti. Yurish turishi muammo emas demoqda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Sizmisiz? Rahmat. Nima gaplar aka? Aha, yuribmiz. Mana do'stlar, choklar. Ashetlarda aka sekin-sekin qorlar bilan olyapmizda. Kamchiligi yo'q, udar kaltagi yo'q. Dokumentiga javob aka. Ana do'stlar. Ko'ringlar holatlarini. Avtomashinani orqa tomonlaridan ham ko'rinasiz holatlarini Black Star yozuvlari bilan jigarlar. Ko'ringlar. Pollarini ukam deganlarga pollari radnoylar ana sizlarga orqa tomondan sedan chexol, stoka, shipka, patolog do'stlar. Pipa tomon, chok tomon ko'rinishlari, holatlari. Kelib ko'rib olib ketaveramiz. Pul qancha bo'y aka? 5.5 kam bor. Variantga berasiz? Yo'q. Bartirchi. Faqat do'stlar, shtir, ishni bitir. Bozor qancha qildi? 48. Bermadingiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 8 93. 93lik. 417. Aha.
25-51. 25-51. Birodarlar, olib ketamiz, bemalol telefon qilib yuborasizlar. Nima gap, aka? Tinchlik, Mahmudjon, o'layapsizmi, aytmasdan? Bo'ldi, aka, hozir. Tinchmisiz, aka? Rahmat, rahmat. Qalay bu? Rahmat, bizni endi damazlarimiz o'zingizga chiqib ko'ryapti. Aha. O'zi ham yaxshi kun chiqsiz bo'lar ekan, ha? Bugun oz chiqdi mashina. Sovuq udar ekan. Bo'laveradi, aka, bir qarab ko'ring. Order berish kerak. Gap siz yo. Mashinamiz o'kam. Akam, oshnalarimga salom. Qo'l ko'tarib qo'yinglar shu bo'lmasa. Obunachilar bular hammasi. Hamma bratlar mashinada aka, ko'rasiz. Sog'bo'linglar. Ijoddamiz, ijodda. Tilla qo'yingiz mana, aka. Tilla qo'yingiz rang, Damas 1 bu jigarlar. Yili nechchi buni? 99-yil ishlab chiqarilgan jigarlar avtomashina, mana sizlarga holati. Balonlarimiz 12 razmerda. Birodarlarim, ichki holatlarini ham ko'rlar holatlarini bu tomondan. Va avtomashina, do'stlar, linonim, polik. Akalar, chihol, bar, ichki holat, stoyka, shipka, patolog qismlari jigarlar. Mana choklari. Aka, motorlar qanaqa? Voy boy aka, motor rasxod qadavoy. Aha. Mustovoz bor. Mustovoz 70 ta hech ovoz bor, lekin unaqaligi samolyot emas. 70 ta jinday ovozi bor, atak unaqa kuchli emas ukam demoqdi mana. Benzinga yuradi? Voylari bor ekan biz endi gazni nimamiz bor, anchamacha foydalanib turamiz. Ha. Bo'laveradi do'stlar, qani orqasi ochilami aka, ochilmi? Qulplarni qopdi, ana u buzmamaga deb ichiga eshikdan kulib olib ochmayapti. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Puli qancha buni aka? Buni ishdan chiqib beramiz, naqd puli bor odamga. Akajonlar 3000 kami bor. Yilini nechida yudingiz? 99. 99-yilgi Damas 1. Bering variantga shuni aka. Naqqa. Naqqami? Bozor qancha qildi buni? Bermadi, to'g'risi. 2440 ta jigarlar berilmayapti. Ukam to'g'risi deyapti. Nomerni ayting. 91-lik. 91-lik. 601-95-02. Jichcha qo'ysa ketam? Jichcha-picha yurgizamiz, ketadi. Bizga naqd pul bo'lsa bo'ldi. Akalar, qandaymiz? Jindek qo'ysa, bratlar, bitadi, dokumentlarga 100% garantiya deyapti, o'zlari hal qiladi. Martarisa pul beradi. Tikona puliga Damas 1 olasizlar aka. Aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bemalol murojaat qilaveringlar. Gap yo'q aka, hop. Akalar, 2018 ga 17 bunisi. Balon 13 akalar, kalpaklar ham Infinity kalpaklari qo'yib qo'ygan. Tonirovkalarni qilib qo'ygan, gazi bor, benzinga yuradi avtomashina. Ko'ringlar, tozami bu? Toza. Top toza akalar. Ichlarini ham bitta ko'rsataman sizlarga. Mana holati. Polik, kovrik ham yo'q. Bor do'stlar, eshiklarimiz mana bunaqangi. Vakuumli avtoshipkalari, vakuumli qilib qo'ygan do'stlar, sideniya bar, tarpeda, servisni ikkinchilar ham bo'tdi. Ichki salon, aka, plekslar tortilgan, patolog holatlari, ko'rinishlari ham yo'q, xudolasi yaxshi jigarlar va avtomashinaning mana sizlarga bu tomondan ham ko'rinishi, holatlari, o'ng tomondan ko'rinishlari do'stlar, tepa tomondan ko'rinishlari, ichki holat, patologlari yaxshi. Bemalol murojaat qilasizlar. Jigarlari mana orqa tomondan ham bitta ko'rsataydi sizlarga mana. Orqa tomonlari aka. Xudo xolasa dokumentda muammo yo'q aka? Yo'q. Yurish turish qanaqa? Go'zal. Rasxod, pasxod yo'q. Yurish turishi go'zal, dokumentda ham muammo yo'q. Kraskasi toza deyapti do'stlar, choklarini mana ko'ringlar holatlarini. Behijod ukam demoqda. Kelib ko'rib olib ketaverasizlar akalar. Mana pollari jigarlar deganlarga holati. Xo'p, akalar. Kapotlari ham yengilgina akalar. Mashina ekan, qani? Bu 17-18 da shekli yoki? Hop, yurgani 47 ming. Aka, puli qancha buni? 8200. Variantlarchi. Ishonmaydi. Shuni orsa yaxtasi gaplashamiz. Bo'laveradi. Telefon nomerni ayting. 90 li. 755. 55. 51. Akalar, 8200 kam bor. Kelasizlar, mashinani ko'rasizlar, ustiga ham gaplashamiz demoqda. Variant ham o'shanda hal qilinadigan akalar, aloqaga chiqib olasizlar. Qor, hamma yo'q qor bo'lib yotibdi akalar. Bo'ldi aka. Xo'p, radnoylar, davom etamiz. 2010-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga yana bitta Damas 2 do'stlar. Oldiga mana bunaqangi kojini afishga qilib qo'ygan. Kraska qanaqa shep? 20% bor. 20% kraskasi bor. Yurganichi? 500 ming. 500 ming yurgan, 20% kraska bor. Balonlar do'stlar, 13 avtomashina. Orqalarini yana ko'ringlar. Ichlarini ham holatlari, ko'rinishlari. 506 ming yurgan do'stlar, ichlari. Verni bar, kolonka, stoyka, shipka, patolog, chihol, zapas balonlariga chop chiqqan akalarimiz. Qayerdagi mashina aka? Xonobod. Motorda rasxod bormi? Adavoy karobkachi.
Hadavoy karobka hamma yo'q, zo'r, motorda rasxodlari yo'q. Mostchi most. Mostda ozgina ovoz bor. O'sha 70 atrofida bo'ladi bularda ham polibomi do'stlar. Orqa tomonlarini ham mana ko'rishlar mumkin, holatlarini jigallar. Ko'ringlar 60A832. Hop, orqa muzlabdi. Pollari yaxshimi? Pollari yaxshi. Qaranglar, o'yinlar ham dar muzlab qolgan jigallar. Bemalol mana o'ng tomonini ko'rsatyapman sizlarga. Holati. Benzin gaz yuraveraman aka? Hozir benzinda akalar, ata gaz qo'ysa bemalol yuraveradi, muammo emas jigallar. Hop, akalar chiqib shu joylari, holatlari, bu tomondan stoyka patologlari. Puli qancha buni? 5500 kam bor, variantchi. Yo'q, naqqa sotamiz. Barterchi. Do'stlar, naqdga sotamiz, pul kerak. Bozor qildimi buni? 49 bermadingiz. Nomerni ayting. 94-018-93-90. Birodarlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Yengil-yengil onakalar. O'zini egalaridan ekan. Yili nechchi, brat? 15-16. O, birodarlar, 2015-16. Sizlarga yana bitta Damas 2 qaymoq rang. Yurgani qancha? 109 000. Qayerda ki mashina? Kraska qanaqa? Kraska kapalaydi, o'zim bo'yaganman. Arqa tomonda kapotda bor degan, teshirtirmaganman. Yana bir qator. Orqa tomonda kapotda bor. U ham aniqmas do'stlar, bor deyilgan ekan, lekin mayatini o'zida bo'lgan ekan do'stlar, burchagida bor ekan kraskasi. Ana. Qayerda ki mashina ekan? Motor, hadavoy. Xudo xolasa starter, dinam, motor, hadavoy, amazator, rolovoy kolonka hammasi nol qilib qo'ygan. O, do'stlar, xudo xolasa bir mashina qilib remont qilib, chotka qilib olib chiqqanman demoqda. Mostchi. Mostda chitchir. Mostda jinday bor akalar, kelaverasizlar. Ana sizlarga avtomashinaning holati. Hoz benzindadirsiz? Gaz, benzin qanday qilib olib qo'ygan? Akalar, benzin, gaz bemalol yuraveradi, muammo emas ekan deyapti. Xullas, rulovoy kolonkagacha biratishga almashtirib qo'yganman deyapti. Olgan odam orinmasdan minadi demoqda. Kelasiz, ko'rasiz, qasr atvakilar bozorda qilib olib ketasizlar xolos. 13 balonlarimiz mana akalar, Demeter degan balon. Endi balonja yangi emas, bo'ladi, lekin atak orqa tomonlarga flexlar qilingan. Mana sizlarga orqa tomon chok qismlari deganlarga sidinchi hol stoyka shipka patoloj tepa tomondan ko'rinishi, o'ng tomondan holati jigarlar, pollar ukam deganlarga pollari va birodarlar bu tomondan ham ko'rinish poli, choki, choki. Hali do'stlar, chap tomondan mana sizlarga stoyka holatlari, tepa tomondan ham ko'rinishi, o'ng tomondan ham ko'rinish holati. Boyaga puli qancha? Varianti bor 35 million pul olingan. Bankda 35 million pul bor. Puli bor. Bir oyligini to'lab qo'yganman. Bir oyligini to'lagansiz. Xohlasa yopib beraman, xohlasa kelishamiz. 7 ming kam. Yopib bersangiz 7 ming kami bor. Kelishib o'zi yopib olsachi. Kelishamiz. O'sha minus qilib yuboramiz ekanda, aznachda 30 million. Bo'laveradi, nomerni ayting. 99. 209. 239. 93. 94. Bozoringiz bersin. Xohlagan bankda puli bor aka. 35 million bankdan pul olib, bir oyligini to'lab qo'ygan ekan. Xohlasizlar, naqdga kelar 7 ming kami bor demoqda. Murojaat qilasizlar akalar, olib ketaveramiz bemalol. O'zini egasidan ham yo'g'ri, mashina qilib ukam olib chiqaman deya. Banki bilan desizlar, banki bilan, naqdga desizlar, naqdga ukam gaplashaveramiz demoqda. Murojaat qilib olib ketasizlar jigarlar. Aka YouTube'dan Mahmudjon desiz chiqa. Ana qorlarni qaranglar, ey. Mashinalar qor ostida qolmoqda akalar. Kelaverasizlar. Xo'p, radnoylar, yili necha aka buni? 99-yil ishlab chiqarilgan sizlarga Damas 1 qaymoq rangda jigarlar, kelaverasizlar, kelib ko'rib olib ketaverasizlar avtomashinani mana sizlarga holati. Xo'p, endi kraskasini so'ramayman aka, bu pashta men bilan deganga. Kaltak qanaqa aka? Kaltak qanaqa? O'ylingizda topdi. O'ylingizda topdi. Xullas do'stlar, bir qator tekshirtirib olishga gaplashamiz. Ko'rlar mana balonlarimiz ham holat ko'rinishi. Ichki salon jigarlar, linonim, chexol, chiqib chiqish joylari, eshiklarimiz afshibki do'stlar. Bu tomondan stoykalari. Ichki holat chexol, patologlarimiz ham ko'rinishi, holati muammo emas. Do'stlar, bexijolat aloqaga chiqib olib ketaverasizlar do'stlar. Va mana sizlarga holati. Chiqib chiqish bu tomon stoyka, ichki holat, holat, patolog. Aha. Motor rasxod qanaqa ekan? Muz korobka motori zo'rak. Muzdami o'zi? Hadavoy qanaqa? Hadavoy ham joy-joyida jigarlar, xudo xolasa muammo emas. Qayerdagi mashina o'zi?
Shahrixon. Shahrixondan dostlar, obunachilar juda ko'p. Bu do'stlari. Mana ichlarini ham ko'ringlar, bir qator jigarlar. Stoykiya, patoloch pollarimiz, tepa tomon choklari, chap tomon choy qismlari, tomondan ham ko'rinishlari jigarlar ko'ringlar. Mana pollari. Yaxshi, xudo xolasa kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Puli qancha bunaki? $3,200 kami bor. Variantga nechta puli borgan? 1000. 1000 de tepasi. Jigarlar, bemol telefon qilasizlar. Bozor qildimi bunaki? 2600 ga bermabdi nomeringiz. 94 039 5010. Aka bozoringiz bersin. Sog bo'ling. Jigarlar aloqaga chiqaverasizlar. Mana sizlarga o'zining egalaridan haydab yurgan mashinasini olib chiqibdi, birodarlarim. Kraska qanaqa? Petno bormi? Rixtovkasi bor, kraskasi bor. 2019 kraskasi toza, rixtovkagina bor xolos deyapti. Xohlin naqdga kelar. Xohlin variantga berasizlar. Xohlin nasiga kelar, beraveramiz. Ko'rlar avtomashina oppoqqini. Balonlari qaranglar, ko'rinishlari. Green Max van, ichki salon mana jigarlar. Poli kovrik hammasi bor. Ichlarini ham ko'rinishlari, patologlarimiz chiroyli qilib qo'ygan. Verni bar, akalar kolonkalar ishlaydi, 60 ming yurgan. Pultlarigacha bor mechigar. Yo'q, bog' yeyishlar, hadamoylar. Zo'r. Hamma yo'q zo'ra, xudo xolasa. Mana jigarlar ko'rinasizlar. Yo'q, bog' yeyishlar, hadamoylar hammasi. Muammomasi ham. Mostini so'raymi, so'ramaymi mostini? Mosti ham yo'q o'rtoqlar. Ovozlari orqa tomonlari mana sizlarga chiqganlar. Yo'q, orqa qotib qolibdi, ha? 5000 puli borgan necha oyga berasiz? 6 oygacha beramiz. 6 oygacha berasiz. Oyga necha puldan tushadi premyerni? Opshi hisoblaganda. $200-$300 beraveradi. Qolganini yilda oxirida. $200-$300 akalar beraveradi. Qolganini o'tkazayotgan akalar gaplashaveramiz. 5000 puli borgan. Naqdga aytib qo'ying. Naqqa 8000 bo'lsa beramiz. Toza mashina. Sotilishimi? Sotilish. O't bermaysizmi undan? Yo'q. 8000 akalar magazin baho sotilishi ekan. Telefon qilasizlar. Nomerlar akalar, o'n ovoz ko'rsatmasin sizlarga. 2 oy, 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy. Kelishaveramiz. 5000. 1 yilchi. 1 yil uzoq bo'lib qoladi, 6 oyda. Agar maksimum 6 oyga beraveramiz, 5000 puli borga. Nasiyaga savdo bor, kelishilgan holatda. 437 02 42 jigalar. Behijolat kelaverasizlar. Qarang, hozir 5000 bersa, sizlar dokumentini qanaqa qilib berasizlar ularga? Oddiy doverenность qilib beramiz. Rasmiy doverenностmi? Syomka qilib, ha? O'zimiz nomimiz. Syomka, piyomka qilib, chotka qilib, ha? Notarius, patarius yozuv chizuvlar bo'laveradi. Xudo xolasa kelar, ishonsa bo'ladigan, sababi 2 yildan beri mana shu bozorda bu akalar 437 02 42 94 lik. Umidjon akani o'z tanisanglar ham, ko'rsanglar ham bilasizlar. Boyga sog' bo'ling. Tinch bo'ling. Xohla naqdga negativ, xohla variant olib ketaverasan, bemalol olib ket. Like deb bos. 2019. Tozami bu? Toza. Rixtovka chaqin. Rixtovka bor. Chapaladi. Rixtovka kapalagida bor xolos. Yurgani qancha? Mana akalar, spetsialni buni temapti ham shtobi odamlar ko'rsin, bilsin deb. 179 ming yurgan. 179 ming yurgan, 13 balon, 65 talik temir metan, 2019 Damas 2. Xo'p, qayerdagi mashina? Ulug'nor. Motorlari yaxshimi aka? Motor mos. Karobka hada o'ylar. Mosda ham ovoz yo'q. Yo'q, bir qo'l mashina. Do'stlar, xudo xolasa mashina bir qo'l, yurish turishda ekan muammosi yo'q deyapti. Mana salonlarimiz, afshipkalarni qilib qo'ygan stoykalarini patologlari do'stlar, holati bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlar. Ulug'nor, Ulug'nordan ham jigarlar juda ko'p bor obunachilarimiz, xudo xolasa kelib ko'rib, minib qasratib gazini bosib olib ketaverasan. Mana stoyka, afshipka, patolog hammasi ukam demoqchi. Ammo orqalarini ukam deganlarga mana orqa tomondan ham bitta ko'rsatayman sizlarga. Mana orqa tomondan ham kelinglar. Kelib ko'ringlar akalar. Muzlabdi? Muzlabdi. Pol yaxshimi? Zo'r. Boshlar orqalari muzlagan jigarlar. Bemol kelaverasizlar. Yana ham o kirlardagi qorlarni tushirib yuboribsizlar, ha? Gaz benzin yuradi. Benzin gaz yuraveradi akalar, muammosi yo'q. Texnik holatda hozir hech qanaqa kamchilik yo'q, ha? Umuman. Oladi, minadi. Puli qancha buni? 8000. 8000 o'tib berasiz. Variantga berasiz. Bankga beramiz. Bankga berasiz. Bo'laveradi. Bozor qildimi aka buni? Qildim. Nechi pul? 70 pul. 7400 ga akalar berilmabdi.
murojaat qilamiz, olib ketamiz. Dokumentlar degan muammo yo'q deyapti. Texnik holati ham xudo xolasa yaxshi demoqda. Telefon nomeringiz aka? 99-652-37-77. Bo'ldi aka, bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Boyagini bosib qo'ying. Qo'no pauza. Xo'p, do'stlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan kraska toza ukam deyap. Rixtovkachi? Petnochi? Petno ham yo'q, rixtovka ham yo'q. 162 000 yurgan akalar. Pozitsiya 2, karobkasi o'sha mexanika, benzin, gaz yuradi, muammo emas do'stlar. Xo'p, mana avtomashinaning qayerdagi mashina? Semashkani mashinasi do'stlar, nomimizda chiqib shu joylar, linonim, to'liq jigarlar holatlari muammo emas. Bar, stoyka, shubka, patologlarini ham ko'rdi. Va bu tomondan ham sizlarga ko'rinishi. Mostchi most. Karobka tiniq, most ovozi yo'q. Xadavoylar? Yo'q, bog' yemaydi motori. Xo'p, jigarlar orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari. 2010 tozasidan deganlarga, tozasidan minaman deganlarga o'zini egalaridan muammo emas. Kelib ko'rib olib ketaveradi. Mana shu yerda ham bir narsa tekkan ekan. Muzmiki? Muzlab qolibdimi? Kecha moykadan orqasi tiniq o'tdi. Puli qancha? 6200 dan o'tib beramiz. Variantgachi? Naqqa beraveramiz. Akalar, naqdga beraveramiz. Bozor qildimi buni? Qilishyapti. Nech pul qildi aka bozor? 56. Nomeringizni ayting. 90. 944 00022. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Alo. Va alaykum assalom.